Assalamualaikum aziz dostlar, assalamualaikum bizlar kuzatib boradigan aziz birodarlar. Men sizlar bilan Abdulgaray Xo'sha vlog aziz dostlar. Juda kam biletimiz qolgan. Bilet narxi 500 rubl ekranda bir narsa prezent qilingan. Opshkalis va biletlarni 399 dollardan iborat 60 yana pul konvertlari bor. Glavnasi 1000 dollardan tashqari 200 dollar, 100 dollar, 5000, 3000, 2000 barcha sizlar uchun gazim bor. Sizlar juda kam biletimiz qolgan. Harakat qilingizlar, o'yinga qatnashish shansi sizda hali ham bor. Hammalaringizga omad tilayman. Faqat pandishkada bo'lingizlar. Omad. Assalomu alaykum do'stlar. Assalomu alaykum. Qati билетом 500 рубл, опшкалис ва билетом 690 доллар, опшн призо 6 доллар, главный 1000 доллар, бар 200 доллар, 100 доллар, 5000, 3000, 2000, хамаша гасезер кўра фақат адашкада бўлсин, экранма берер ва саприяз кадаги нах билетом 500 рубл, хушед мебурайат, бадили пут билет қайнор кўрин, иншоллоҳ қариб ва финал.